Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizga bir nechta atsiyalar kelgan. Aniqroq bugun emas, ancha bo'ldi, 3-4 kun bo'ldi menimcha, bir hafta. Shularni hozir haligacha pin kodlarni kirishda davom etyapmiz atsiyans bo'limiga. Ko'rib turibsizlar, mana yana bitta kanalimiz. Pin kod kiritdik va submit. Bo'ldi, vse. Xo'p, kimga yordam kerak bo'lsa 99791-3232 telefon qilib yuborasizlar yoki Telegramdan adminlar bo'limidan Kamron degan bo'limga yozsangiz, qo'shimcha ma'lumot berib o'tadi. Xo'p, mana bitta kanalimiz. 1000 dollar pul ishlayapti, qaranglar. 1000 dollar pul ishlayapti, do'stlar. Shuni xudo xohlasa, qaylay. Shuncha ishlab yuribdi bir zumda. Pin kod kelgancha 1000 ishlab qo'yibdilar. Omadlarini bersin. Buni ham pullarni yechib beramiz nasib bo'lsa, banklardan Visa kartalarda olib keladilar. Shu bilan mana hammasi pullarni yechib beramiz. Endi qanaqa o'ynash bilmayman lekin. Qanaqa o'ynash so'ramanglar, bilmayman do'stlar. Realni gap. Chunki 3-4 ta kanallar bor. Bittasi diniy kanalidir, shuni bilaman. Qolgan kanallar bilmayman lekin. O'zi diniy kanalidir. Qo'ygan kanallar haqida ma'lumotim yo'q, balki aytsalar, video qilarmiz bu haqda. Yordam kerak bo'lsa aloqaga chiqib yurasizlar, salomat bo'ling.